Hoji aka haliyam layk bosmadingizlar. Laykni bosib, oxirgi partiyani intizorlik bilan kutib turishibdi. Kutib turishibdimi? Siz narxini aytsangiz Laykni tamom. bosishdimi, alig'imi? Bosishdi, bosishdi. Hali boshqa Yo, yo'qda, Hoji ikkitadan aka. bosib qo'yishdi. Tirs tirs layk bosing bor, men narx qo'yaman bor. YouTube tarmog'ida undaqa narx chiqmagan hali. Gap yo'q. Nechi Voy, puldan? Hammasi bo'g'oz 2 800 000 dan. Voy, доставка si Toshkentgacha vodiy Ye, bo'ylab qo'yaman. Mashalloh. Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilar, kanalimizning ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xolasa, bugunga bo'g'oz sovliqlarda kattalaridan kelgan videoni oxirigacha ko'rib turing. Sizga zo'rlardan chiqarib beraveramiz, aka. Bugun, xudo xolasa, Tursun Po'lat arzonchidan yangi partiyalar yiriklardan keldi. Xudo xolasa, videoni oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Qani, unda biz boshladik. Akalar, sizlar bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qolsizlar, xudo xolasa, biz boshladik. Bugun 2025-yil hafta kuniga juma ayyomi hammalaringizga fayz barakali bo'lsin deya, xudo xolasa, biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'onda arzonchilar qishlog'idan. Assalomu alaykum, obunachilar. Nima gap, Tursun Po'lat? Akmaljon, bugunga bor, video oxirigacha ko'rib turaverasizlar, obunachilar. Xudo xolasa, Yengil-yengil arzon qo'yib bo'ladimi? Yengil yengil qo'yamiz, tirs tirs sotamiz bugun. Gap Bor. yo'q. O'tgan Hammasi safargi qo'ylar o'tgan qo'yiladi. O'tgan safargi qo'ylar tugadimi? Tugadi, xudo xolasa, ular tugatib oldi. Yangi Endi xudo xolasa Bishkekdan yangilari kelaveradi, ha? Yerigidan keldi, Akmaljon, bu qarang, bu baldaqlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Mashalloh. Bular Hammasida maynaqa ko'k baldag'i bor. Hammasi qirg'izniki. Qachon yetib keldi bular? Bugun yetib keldi, ertalab yetib keldi. Ertalab yetib keldi. Ertalab yetib keldi. Ertalab yetib keldi. Mana, xudo xolasa, son nechta birinchi partiyaga? Soni 18. 18 ta. Bugunga necha partiya chiqadi? Bugunga bir 3 partiya bor. 50 ta 60 ta qo'yamiz. 50 ta, 60 ta qo'y bor, akalar, oxirigacha ko'rib turasizlar. Eng arzon qo'y necha pul chiqadi? Eng arzon bor, 2 800 000 dan bo'ladi. 2 800 000 dan ham qo'y bor. 800 000 dan. Gap yo'q, akalar, oxirigacha ko'rib turaverasizlar. 2 800 000 so'mdan ham bo'g'oz qo'ylarimiz bor. Bular bo'yvasi necha chiqadi? Bir 90 chiqib qoladimi? Voy, Akmaljon. Qo'ylar bo'yini bor, 85 plyusga olishaversa, ag'i bonus. 85 plyusga olaverasizlar, akalar, xudo xolasa. 85 plyusga olaverasizlar, mana, akalar, yiriklardan keldi. Hammasi naq bo'g'ozmi? Hammasi naq bo'g'oz. Bu qo'ylar qarang. Tagi ham bilinib, man tagimizda ko'rsatib qo'yamdi, u qarang. Qani? Gap yo'q, mana. Bilinib, qo'ylar asosiysi mo, manag'i ham zo'r. Bag'i ham. Joningiz sog' bo'lsin. Qo'ylar hammasi butun. Hammasi butun, bitta ikkita ham yoshini ko'rsatib o'tamizmi? Ichida Hop, mana tushagi ham bor. Ikki tishi ham bor. Ikki tishi ham bor qo'ylar Gap ichida. yo'q. Mana. Ikki Qo'ylar tishi hali iplab tug'magan bo'lmayapti. bu qo'ya. Iplab bo'lmayapti. Gap yo'q. O'ta kuchlilardan keldi. Mana, akalar. Mana, akalar. Bularni yoshini so'rayapti turdik-a. Yoshini bitta Yoshi. ayt. Hop, Hammasidan bor. 2 tishi bor, 4 tishi bor, 6 tishi bor, 8 tagacha bor. Gap yo'q. Bu Ichida yebichlari ikkita emas, 8 tada o'tgan bor. Yebichlari sinovdan o'tdimi? Bir hafta sinab olaveradi. Bir hafta yana xotirjam sinab olaverasizlar, akalar, mana. Naq bo'g'oz variantlarida. Buni Qo'ylar qarang qani suyagini. suyaklar ham katta ekan, haqiqiy. Telefonga ham sig'mayapti jonivor. 6 taga o'tkazyapti. 6 ta o'tyapti ekan. Mana, akalar. Bu qondilar qarang, aka, osil yotibdi jonivorlar. Kelib ko'raman deganlarga lokatsiyalar tashlab beriladi, a? Bemalol kelib ko'rib olishaveradi. Bemalol kelib ko'rib olaverasizlar. Keladi xolasa Eng qizig'i voy. yo'lni bo'yida uncha qiynalmaysizlar. Akmaljon, narxi bor-u. Bunday qo'ylar ko'rib turibman-da meni. Hop. Ko'rib turibman, 4 million tevada chiqarishyapti. Siz necha puldan chiqarasiz buni? Pastida qo'yaman dedim. Bo'ldi, necha puldan narxi? Bo'ldi, 3 900 000 dan. 3 900 mingdan. Ketaveradi. 4 milliondan 100 mingdan tushib berasizmi shunda? 100 mingdan kamiga ketaveradi ana. Buni bir joyga olaman degan akalarimizga chiroyli qilib xayri bilan narxini ayting buni. Kam Oldi qochdi narxi emas. Shunda kelib turib qo'l tushsa bari 50 ming so'mdan yana xayriga o'tib beraveraman. Bor, aka. 3 850 ming so'mdan ketaveradi, hammasini bir yerga olib. 3 850 ming so'mdan, akalar, shoshilib telefonni Qo'ylar qilaverasiz. qarang suyagini. Qo'yni suyagi katta, bu qo'ylarni qarang. Har doim kichikroq qo'y Xotirjam 4 kelardi. milliondan sotaman, bu maydalab sotaman. Buni bir joyga obunachilarimizga endi maydalab sotasiz, buni bitta ikkita sotasizda, buni оптом iga сразу narxini aytib chiqarib beraveramiz, akalar. 3 million 3 800 mingdan shunda bir yerga olishsin bor, доставка si ketaveradi, yo'q bo'lsa bo'ldi. 3 800 ming so'mdan bir joyga aloqaga chiqaverasiz. Ketaveradi доставка si. Buni hammasini olaman deganlarga bitta ikkita Hammasi. olaman deysiz-chi. Bitta ikkita olishsa 3 900 000 dan olishaveradi. 100 ming so'mdan plyusi bor, a. Bo'ldi, bu tarafga qaytaver. 3 million 800 dan akalar, telefonni qilaverasizlar. Suyagi katta, kelib ko'raman deganlarga tavsiya qilaman. Hammani olsa Qo'ylar, 3 million yoqadi. 850 dan ketaveradi, Akmaljon. Uzoq masofadan kelganlarga qo'ylar arziydi, qo'ylarni suyagi katta. Ikkinchi partiyaga o'taveramizmi, xudo xohlasa? Voy, obunachilar, uchun oxirigacha ko'rib turinglar. 2 million 900 mingdan. 2 million 800 mingdan dedingiz. 2 million 800 dan ketdi, bo'ldi. Gap yo'q, telefonni qilaverasizlar. Endi ketdik ikkinchi partiyalarga. Akalar, ikkinchi partiyasiga o'tdik. Qo'ylarni yirigini so'raganlarga, xudo xohlasa, bugunga faqat yiriklaridan. Videoni oxirigacha ko'ring, 2 million 800 dan ham qo'ylarimiz chiqadi. Xudo xohlasa, oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Bu yerda son nechta? Soni 12 bor. 12 bosh, ha. Suyaklari kattalardan kelgan aka, bugunga naq bo'g'oz variantlaridan, xudo xohlasa. Qonlari osil yozibdi, 100 ga 100 bo'g'oz variantlari. Tursun Po'lat do'stimizdan zo'rlari chiqaradi. Yuzini qarang, voy, o'zi katta sog'liq. Bu yuzidan ham suyagi katta ekan, ha, qo'yda. KG belgilari bilan. Tishi nechta? Voy, o'la. Yana. Gap yo'q, Oltita mashalloh. ya o'y. Suyaklari kattalaridan so'ragan akalarimizga yetib keldi. Akmaljon, bu partiyaga borib suyak o'ta katta. Bu partiya haqiqatdan yeriga kelibdi lekin, mana Ular qarang. jonivorlar. Suyagini bularni bor, ey, 85 emas. Xotirjam chiqadi 80. Hop. 80 plyusga olishaversa 80 u yo'q. plyusga olishaveradi. Qarang. Bu to'rtta ekan jonivorni. To'rtta ekanmi chiqani? Bu qarang. Qo'ylarchi hammasi butun javob. Mana akalar, to'rtta Eng qizig'i ekan. naq bo'g'oz, Akmaljon. Naq bo'g'oz variantlari. Hammasi bo'g'oz. Ey, gap. Quloqlarida sirg'alari bilan ekan. Ha, hammasi KG baldoqlarigacha bor. Bularni aksariyat yoshini qanchaga beraverasiz? Yoshi 6 ta 8 taga olishaversin. Qachon- To'rttaligi ham bonus ketaveradi. Bular ham nargilar bilan bitta partiyami? Hammasi bir partiya o'shalar. Bir partiya bo'lib kelgan. kelgan. Bo'lib-bo'lib chiqarib beryapmiz akalar, xudo xohlasa. Bularni bir joyga olaman degan akalarimizga narxini ayting, bo'ldi, tamom. Narxi hamma bir yerga olishadimi? Bir joyga olishadi obunachilar. Oldi, oldin partiya narxida ketaveradi 3 million 800 dan. Yo, 3 million 800 dan yirigrog'ini qo'ydingiz. Endi bizda partiya narx Yan bo'ldi tushaveradi. 50 mingdan desam uyat oladi, 100 mingdan. Bor Baraka. baraka. O'shanda 3 million 700 dan bo'ladimi? 700 mingdan. Mayda chuda qilmaymiz biz ham. Eshitib turing. Voy. Yo, eshitib turing. Buni bir joyga olishsin, 3,5 milliondan pul sanaymiz 12 tasiga. Nima deysiz? Xursandmisiz? Voy, o'zimizga ham bermaydi uni. Yo'q, endi buni bo'g'oz qo'y, to'g'ri, bo'g'oz qo'y. Qonni tag'i bolasi, Suyagini qarangmi, jonivorlarni. Ey, gap Ular yo'q. jiddiy mehr talab xolos. Qonni tag'i bolasi bonus oladi o'shanda 3,5 milliondan O'zi beradi. qonida xolos bonus olyapti o'zi. Bo'ldi, 3,5 milliondan. Xursandmisiz? Kam bo'ldi, bitta bomba qilaman. Hop. Bitta bomba qilaman, 3 million 600 mingdan so'rashmaydi, ketdi mana. Bor, bor. Hammasini bir yerga olishaveradi. 3 million 600 ming so'mdan akalar, so'ramay Hammasi telefonni dagmitan qilaverasizlar. o'tgan. Qulog'ida KG baldoqlarigacha bor. Shoshilib telefonni qilaverasizlar akalar. Xudo xohlasa, suyagi ham qo'ylarniki yirik, arziydi, narxiga ham, sifatiga ham. Telefonni Va qilib obunachilar, voy. shoshilib telefon Yo'q, qilaverasizlar. menga qarab turadi. 2 million 800 mingdan qo'yib chiqaraman, bor. Jiddiy mehnatimiz qaranglar, tirs-tirs like bosib turaveringlar. Gap yo'q. Xudo xohlasa, unda o'tdikmi o'sha partiyalarga? Ikkinchi partiyalarga o'tamizmi? Ikkinchi uchinchi partiyaga o'tamiz. Buni tanlab olsa nechi pul? Tanlab olishga 100 ming plusi bor. O'zim chiqarib bersam 100 mingdan minusi ham bor. Gap yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Tirs-tirs Unda like uchinchi bosib partiyalarga qo'yishsin o'tamiz. ama. Tamom. Hoji aka hali ham like bosmadingizlar. Like'ni bosib, oxirgi partiyani intizorlik bilan kutib turishibdi. Kutib turishibdimi? Siz narxini aytsangiz. Like'ni tamom. bosishdimi, aniqmi? Bosishdi, bosishdi. Hali boshqa Yo, yo'qda Hoji ikkitadan aka. bosib qo'yishdi. Tirs-tirs like bosing bor, men narx qo'yaman bor. YouTube tarmog'ida undaqa narx chiqmagan hali. Gap yo'q. Nechi Voy, puldan? hammasi bo'g'oz 2 million 800 mingdan. Voy, dastlabkasi Toshkentgacha vodiy Ye, bo'ylab qo'yaman. mashalloh. 2 million 800 ming so'mdan akalar, Toshkentga to'g'ri dastavkalarimiz ham Toshkentgacha. bor. Narxi oldindan aytilyapti. Yana nima kerak akalar sizlarga? Voy, Like bundan keyin boru. Akmaljon, Hop, shimdi kavagida qo'ygan qo'ylarni chiqaraman boru. O'zingiz uyingizda boqib O'zim turganlar. uyimda. Qarang. To'g'ri sovliq. Ularni ham bir Qo'chqorga ko'rsatamiz. tayyor. Bularni optimiga 2 million 800 lira bo'g'oz ekan a? Voy, bo'g'oz 2 million 800 ming so'mdan shunda pul sanashadi. Dastlabkasi bor, vodiy bo'ylab ham emas. Buni Toshkentgacha. bitta bolasini olib, keyin go'shtga boqib yuborishaveradi. Ha, yemga haligi asosan yemga desa ham bo'laveradi. Yemga Gap olishaversin yo'q. asosan. Yemga olaverasizlar, kelaveradi. Telefonda qilib shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Soni ham bitta ikkita emas, Akmaljon, 3 ta Uchta soni dona. ham. Realniy narxi 2 million 800. Realniy, bu hech qanaqa frank mrank emas. Shunda telefon qilsa, 2 million 800 mingdan oldim desa, qo'ylar yetib boradi. Gap. Toshkentgacha Telefonni qilib ketadi. aloqaga chiqaverasizlar. Доставка lari ham bor aka. Toshkentgacha доставка. Unda narigilarni ko'rsatamizmi? Narigilarga o'taveramiz. Bularni yoshicha kattaroq, a? Yoshicha kattaroq bularniki, ha. Gap yo'q. Ketdik unda. Ey, bu o'sha yosh kattaroq. Hurmatli obunachilar, menga yoshroq odam bo'lsin, o'ynab turgan quvnoq odam bo'lsin degan akalarimiz. Вообще go'zallardan kelgan Mashalloh. akalar. Ichida bir dona qo'chqori bor, Akmaljon. Hop, Xohlasa qo'chqorni ham qo'shib olishaversin. u kattasi qo'chqor Ha, ekan. o'sha kattasi qo'chqor. Buni оптом iga bu yerda son nechta o'zi? Soni 28 ta. 28. Qo'chqor bilan 29 tami shunda? Qo'chqor bilan 29. Qo'chqor bilan 29 ta akalar. Yiriklardan kelgan, xudo xohlasa, bari urg'ochi variantlardan. Bir dona qo'chqori bor. Yosh oylik qanaqa? Mana akalar. Jonivorlar yiriklardan keldi. Yosh oylik qanaqa bular? Yosh oyliklari 6 oylik плюс. 6 oylikka olishaveradi. Akalar. Qo'chqorga tayyor variantlar. Shoshilib telefon qilaverasizlar. Erta bahorda. Bori mashq qo'yiladi, bori. Qo'chqorga Narxi qo'shaverasiz. bori. 3 million tevada qo'yishyapti obunachilar, Akmaljon. Hop, sizda arzonmi? Kanalimizdan obunachilar. Hammani клиент qilib olaman, qarab turing. Gap yo'q, buni bir joyga tortishadi. Mayda juda. Hammani bir joyga olishadimi? Hammani bir joyga Bo'ldi, olishadi. 3 million yo'q. 29,5 ham yo'q. 2 million 900 dan. Bor xalqim. aka. Ketdi 2 hammasi. million 900 dan elita Hisor sovg'alarimiz. Bor, Surxondaryogacha ketaveradi. Voy, Surxondaryogacha. Voy, Surxondaryogacha. Realniy narxi Realniy 2 million 900 ming so'mdan shoshilib telefonni qilaverasizlar akalar. Mana qo'ylarimiz turibdi 28 ta, qo'chqor bilan 29 ta. Shoshilib Qo'chqor telefonni ammo boshqa qilaverasizlar. narx, qo'chqor Akmaljon. Unisini kelishasiz, unisini. ha? Qo'chqorni 3,5 millionga bo'lsa beraveramiz. Gap yo'q. Telefonni qilib shoshilib Ammo aloqaga qo'zlar qarang, jonivorlarni mashalloh. Zo'rlardan kelibdi haqiqa. Mana. Tirs tirs laykni bos, сразу telefon qilib aloqaga chiqsa, ammo qo'y yetkazib bo'lmayapti obunachilarimizga. Gap yo'q. Yangi partiyalar kelgan akalar. Tozalardan, элитный lardan. Bu oxirgi partiya. Bu oxir partiyamiz, obunachilar, tirs tirs laykni bos, shoshilib qo'ying. Kalla olsa ham ketaveradimi ichida? Kalla olsa ham ketaveradi. Gap yo'q. Sog' bo'lasiz, salomat aloqaga bo'lasiz. chiqaverasizlar. Videoni oxirigacha ko'rgan akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin.